Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan biz Roko. Bugungi videomizda biz mana bu nima? Gameplay, mana ведущий ga, ведущий play bilan. Ведущий play kanal, meni kanalimga YouTube obuna bo'lib qo'ying. Uni ham kanaliga YouTube obuna bo'lib qo'ying. Qani bo'lmasam ketdik. Ha. Endi bu yerdan qanday qilib ketishimizni o'ylashimiz kerak. Kelib shu yerda tug'ildik. Qanaqa joy, yotoqlarimiz bor, Xudoga shukur. Menda yotoq, qayiq bor, menda qayiq bor edi. Menda ham bor. Ke. Ke, men orqamdan chiqay. Sen kelgan misol orqaroq qayt. Orqaroq qayt. Chiqdingmi? Yo'q, ha endi. Ketdi. Men tezroq. Yo'q, tezroq. O'sha yerda, Bitta qishloq bo'lgan zo'r ish bo'larda. o'sha yerda. Biz yo'llarda ishqan qilib mashina ketaveramiz do'stlar. Ungacha like bosib qo'ying. Yana Iva urma. Urilyapti, urilib ketyapti. Yo, qishloq. Yo, Qani? qishloq. Qani, qani? Ana qishloq, qishloq. Sen kallangdan boshqa hech nima ko'rinmayapti. Yo'q, qishloq do'stlar. Tug'ilgan qishloq bor ekan. Meni yotag'im yo'qolib qoldi. Mayli. To'xta, to'xta. Qishloq. Qani? Umrimda bunchalik xursand bo'lmaganman. Qishloq topib xursand bo'lyaptim. Tez setini nima qilib olish kerak? Qochib turing-da buni avvalo. Qoch. Ama tushola tushmayapti. Tush, tush, tush. Yo'q, qishloq. Mayli buni avvalo. Ana oldik. Yo-moyo. Kompyuter bo'lsa manga agar. Кузница bo'lsa manga bo'ladi. Ha, xo'p. Кузница bor ekanmi? Ha. Ijez endi u uy maniki do'stlar, endi shu yerda videolar chiqadi. Ayb qo'ysa uraman narsalar, u meniki deb bo'lganman. Ha, xo'p, eshitdim, men olmadim. Uraman agar. Wow, quyib ket ishtonni. Ishtonni olganim yo'q. Vo, ber. Eshitdim, olganim yo'q. Odatda ba'zi nimalarda birorta nimalar chiqardi-ku. Mayli. Birinchi bo'lib uyimizni joylashtirib olamiz. Keyin uyimizni chiroyli qilib olamiz, a birinchi. Вот, житель o'zi ekib qo'yar edim. Men uyim Man qaysi uyimni chiroyli qilib bo'ladi? olaman ungacha. Yo'q, chiqib bo'lmas Bezatib ekan. O'sha yoqda. Do'stlar, Rokoni ham kanali bor mana. Вот, obunachilar shuni olamiz va To'g'rimi, Roko? Nima? Seni ham kanalingga o'tib obuna bo'lib qo'yishsin obunachilarim. Ha, Do'stlar, yangi video olaman do'stlar. Birinchi videoyim. Ko'rayotgan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, iltimos. Uni birinchi videosi, obunachilar. Yine birinchi video Endi birinchi olyapti. video olaman do'stlar. Qarigan bola. Men eski kanalim ham bu yerda o'chib ketib qolgan. Do'stlar, Ko'rabilirsizlar. Uniki nomi nima edi nomi? Uni nomi Uno bo'lib Ha, turibdi, lekin Uno. Abu Gamer bo'lib tanilganman. Abu Gamer deb Hozir tanilgan. nomim Ведущий Play. Do'stlar, shu nom yoqdimi sizlarga, zo'r ekan. Menga ham yoqdi. Ведущий lik eslab qolish qiyin ekan. Shu nom ведущий ni ma'nosini biladiganlar bormi? Boshqaruvchimi? Ha, bilaman. Aytdim desangi. Aytmading? Kanal ochishimdan oldin aytdim, ведущий degan nom qo'yaman dedim. Так, unda biz birinchi sekin sekin kuchayib olamiz do'stlar. Meni Buning uchun like eshigim bosib qo'yinglar, bo'ldi. like. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri, like, obuna, подписаться esdan chiqmasin. To'ppa to'g'ri, like va подписаться tashlab qo'ying. Obunachilar, tezroq, tezroq sindirib tashlaymiz. Qani edi shu Minecraftga mod qo'shsa bo'lganda edi. Ha, to'g'ri aytasan. Но, man xullas shunchalik qoldi, endi eshik yasashim kerak. Obunachilar sekin astalar maydalab. Uyingda eshik bormi? Man eshik yasayman. Man eshikni sindirib bitta jo'rayni xullas qilib oldim. Endi bizga nima kerak? Факел im Yasab o'tirish kerak emas. Bor. Mana факел im. Men yotoqlarim hamma narsam yo'qolib qoldi. Do'stlar, buni ikkinchi uch qism qilib olamiz, a? Ha, uch qism, uch qism. Agar yaxshi nima aktiv yig'sani, buni ikkinchi qismini ham olamiz, a? Bu birinchi qism. Qo'nim oshma, polizlarga bir qarab qo'yishim kerak. Sen qaragungacha man yig'ishtirib bo'ldim. Mana shu poliz manga bo'lsa-mikin? Bu yaxshi o'smas ekan bu yerda. Beramiz Do'stlar, qishloqda g'alati. qiziqarli videolar ham olamiz agar yaxshi nima chiqsa. Shuni tezroq. Yaqin житель ekib qo'ydim, man narsa olaman xolos. Shunda obunachilar 14 ta точка bo'lganimdan videoni yoqaman. Obunachilar kecha ham kirib yubordi. Ha, mayli. Yo, obunachilar ertaman ham qoldi, yotog'im. Kalla bitta tashlab chiqishim kerak. Mana yotoq yana u paydo bo'lib qoldi, u баг bo'lib Abdura. Narsa nima deydi? Ismi nima edi? Suv muzligiga uh. Do'stlar, yoz sizlarda ham issiq ketyaptimi? Bizni dahshat issiq a? Issiq ham gapmi, qaynayapti. Tog'larni undirib go'shtini pishirib, yovuzmi? San yovuzsan. Oldik. Dun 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 Do'stlar, dun. Like bosib qo'ying, a, to'g'rimi? Лайк, подписаться. To'g'ri, like va подписаться qo'ying. Sizlarga birinchi video. What the hell? Birinchi videoyimda ham 1246 ta просмотр bo'lgan bo'lsa. Jonli efir olalimi? Do'stlar, agar yaxshi qilsak, bir 3-4 ta videoda strimni ham qilamiz. Bunaqa video tez chiqaramiz, to'g'rimi? Sizlar video Ha. chiqaring deb yozsani bo'ldi, video tez orada chiqaveradi. Iltimos, menga 1000 ta obunachi chiqib bering. Judayam xursand bo'lgan. Obunachilar men kanalimga o'tib bilsan 13 13 13 ya Bering, iltimos. Ular bitta qishloqda. Do'stlar, seni ham YouTube kanaling bor a? Yo, sotardim YouTube kanalimni. Hozir olyaptimki video. To'g'ri. Rokkoni kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'ying. U anchadan beri YouTube ishlatib keladi. Ha, to'g'ri. Rokko 1 yil bo'ldi. sana chiqadi. Yo, Roko emas, Johi 827 desana chiqaman. 827 desani. Ha. Rok, o'zingiz zo'r qo'y, mana yerga tanlab oldim. Oh my God, obunachilar kim buni yomon demoqchisiz, ha? Bir ko'zinchalik uy zo'rda. San shunaqa latalar yaxshi bo'ladi. Xullas, ichiga kerakli narsalarni ishlab qo'yaman. Yo'ma, yo'q, mana, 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 mana. Uni ham bundoq. Вот ko'pgina ikkita yasabman-ku. Toshligidan sanga bitta kerakmi? Yo'q, kerak. Kerak emas. Man o'zi zerikib ketyapti. Ha, mayli, buni olib. Konga tushaylik qiziqishga. Hozir konga ham tushamiz. Man bolta hali, факел hali ancha narsa yasashim kerak. Nima yashashim? Yasashim kerak. Yasashim kerak. Yashash. Qapib qo'yib. Uncha narsa kerak emas. Biz buni qo'yamizda endi bu yerdan. Endi buni ham birga bir urushasanmi? Birga bir urushasanmi? Ha. Davay, urushaman, to'xta. Men qornim ochdi. Meni ham qornim och. Janing nechi? Janimda hozir sanama 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ta qaytibdi janim. Senkichi? Meniki men judayam kam. Keda. Kammassan, alloqchisan sen. Ke, urushib qo'yamiz. Hozir Ey, ochingni yech. Tagingda ishton. Jim tur, hali urushmaymiz. Videoni oxirgisida urush bilan tugatamiz. Bu yoqqa qo'rqadingmi? Kim urasan? Qornim ochligidan foydalanding-da, yurolmadi deb. Avval men tutib ol, tutib ol, tutib ol. Umuman. Agar mas yaxshi video yaxshi like bersa, yaxshi aktiv. Gapiraverma. Qo'lashmacha video olamiz. Ana bola bechara baqir meni quvladi. Dreamni videolarini ko'rganmisizlar? Ke, o'lsam ko'raver. Dream Dakovas videolar ko'rgan bo'lsalar, boshqaga quvlashib qo'yishadi. Uy! Yegan bola, bechara bola, sho'r. Hozir kelaman. Kiyimlaringni yech, asab. Shu yechib kelaman-da, kuta. Tez tez kel. Rocco, jinni deb yozavering. Hozir. Rocco, yo Rocco Sila yokigi meni zo'r deb. I Ikki kuta janim yarimta edi. Yoki "Ведущий сила" deb yozib qo'ying. "Ведущий play сила" deb yozib qo'ying. Ведущий. Mana shu kommentariyaga "Ведущий it kuti" deydi. Da, endi urushamiz. Nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Kim uryapsa? Men jonim sen o'lib qaytadan jo'nab to'plab. Ay, Oy, ё-моё, meniga chiqib ketdim. Chiqib ketdi o'yindan ham. Qo'rqib. Yo'q, qo'rqishda emas. Mana o'yin rosa qattiq баг bo'lyapti. Баг bo'lyapti, manda bo'layotgan баг. Da, mana shu oxirgisi 3 raundda. 3 raundda bo'ladi. Mana shu hammasini. Sanda 0. Ha. To'xtama, qo'l. Agar hozir men yutadigan bo'lsam, yana bitta narsa. Qo'lim ochko, mana bitta o'ldirib qo'y. Hozir. Obunachilar, video tugadi va shu yerda ham bitta video olaman. Bitta uy qurayotganim, buni ham gameplay qilib videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Ведущий.